Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Oqchil kasalligi belgilari qanday? Oqchil kasalligida og'iz bo'shlig'ini oq qarashlar egallay boshlaydi. Agar bu holatga vaqtida e'tibor bermasangiz, u rivojlanib til va lab sohasini ham qoplab oladi. Bemorning og'zidan xuddi sut ichgandan keyingiga o'xshash oq izi qoladi. Kasallik borgan sari kuchayib, bodomsimon bez sirtini tvaroksimon karashlar bilan qoplaydi. Bu holat ko'pincha yiringli angina kasalligi belgilarini eslatadi. Og'izga hujum qilgan kasallik dastidan qariyalarda umumiy holsizlik, ishtaha yo'qolishi kabi belgilar kuzatiladi. Afsuski, bu quvvatsizlikni keksalik alomatlari bilan adashtiramiz. Oqibatda oqchil og'izni qamrab olgandan so'ng oshqozon ichak tizimiga ham hujum boshlaydi. Yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.